Bu volontyorlar. Barchasining o'z ishi, darslari, deadline'lari bor. Ammo fursat bo'ldi deguncha ular kimgadir yordam berishga intiladi. O'zlariga begona bo'lganlarga yaxshilik qilishni istaydi. Volontyorlik bu ular uchun hayotni qadriga yetish, oila, mehr-muhabbat, hayot tarzi, odamlarga yaxshilik qilish, kuch, mehr ulashish, baxt, darить любовь людям, xursandchilik, dobro, quvonch olib kelish. Hozirgi yoshlar uchun volontyorlik xayriya bilan cheklanmaydi. U kommunikatsiya, liderlik, jamoaviy fikrlash va jamiyatga foydali bo'lish hissini beradigan amaliyotga aylangan. Jahonda esa volontyorlik yirik bir ekotizm. Birlashgan Millatlar Tashkiloti hisob-kitoblariga ko'ra, dunyoda 1 milliarddan ziyod inson o'z vaqtini boshqalar hayotini yengillashtirishga sarflaydi. Ular yiliga jami 109 million ishchi quvvatiga teng mehnat qiladi. Yaxshilik global harakat. Uning ichki qonuni esa bitta. Kichik bir qadam ham yetarli bo'lishi mumkin. Biz birgamiz. Bu O'zbekistondagi barcha volontyorlarning belgisi. Mana sizlarning oddiy mehr-muhabbat va albatta yaxshilik izlashimiz. Bugun yurtimizda minglab volontyorlar faoliyat yuritmoqda va ular deyarli har kuni o'zlariga begona bo'lgan insonlarga yaxshilik ilash bilan shug'ullanadilar. Volontyorlikning maqsadi ham ezgulik, yaxshilik ilashish. Bugun ham mana shu tadbirda Mo'jizalar davri yarmarkasida yuzlab volontyorlar bolajonlarga mehr ulash uchun yig'ilgan. Yarmarka davomida volontyorlar har bir bolajonga alohida e'tibor qaratib, har biri bilan alohida o'ynab, har biriga alohida mehr berib, ularga xursandchilik ulashmoqda. Mo'jizalar davri xayriya ko'rgazmasi bu safar 24-martda o'tkazilmoqda. Ushbu festival ijtimoiy tashabbuslar, ijodkorlik va insonparvarlik qadriyatlarini birlashtiradi. Turli hududlarning maxsus maktablari, internatlardan kelgan bolajonlar qisqa qilib aytganda mazza qilib ketadi. Bu yil Mo'jizalar davri nafaqat bolajonlarni, volontyorlarni, O'zbekiston volontyorlarini, balki chet el mamlakatlarni, volontyorlarni, yulduzlarni ham bir nuqtaga to'pladi. Xabaringiz bor, oxirgi assambleyada, Birlashgan Millatlar Tashkilotining assambleyasida davlatimiz rahbari butun dunyoga bir chiroyli tashabbusni olg'a surdilar. U ham bo'lsa tinchlik sari xalqaro yoshlar harakati. Va bu taklif biz uchun bir shunaqa kuchli motivatsiya bo'ldiki, volontyorlar o'zi kim? Volontyorlar ezgulik, yaxshilik, tinchlik yo'lida xizmat qiluvchi insonlar. Mo'jizalar davrining eng asosiy maqsadi inkluzivlik mavzusini oldinga surish. Inkluziya degani bu inson qanday bo'lishidan qat'iy nazar hamma uchun teng yaratilgan sharoit nazarda tutiladi. Mana shu g'oyani Mo'jizalar davri xursandchilik orqali, mahorat darslari orqali oldinga suradi va o'zini maydonida davlatimizni barcha sektorlarni birlashtirib keladi. Tadbir doirasida nogironligi bo'lgan bolalar va yoshlar, mehribonlik uylari tarbiyalanuvchilari va boshqa himoyaga muhtoj guruhlar tomonidan yaratilgan 2000 dan ortiq ijodiy ishlar taqdim etilgan. Stollarda bolalarning qo'l mehnati bilan yasalgan esdalik buyumlari, mozaika, keramika, to'qilgan o'yinchoqlar, hatto kichik art installyatsiyalar bor. Kamida 80% autizm spektri, Down sindromi, eshitish yoki ko'rish qobiliyati cheklangan bolalar mehnati. Ular bu buyumlarni tayyorlash uchun oylab mashg'ulot qiladi. Motorika, diqqat mustaqilligini rivojlantiradi. Har bir buyum ortida katta mehnat va hayot tajribasi bor. E'tiborlisi, tadbir davomida yig'iladigan barcha mablag'lar ijtimoiy dasturlarni qo'llab-quvvatlash hamda og'ir hayotiy vaziyatga tushib qolgan oilalarga yordam ko'rsatishga yo'naltiriladi. Bolalar sotuv jarayonida ishtirok etadi, xaridor bilan gaplashadi, o'z mahsulotini qanday yasaganini aytib beradi. Bu ular uchun ijtimoiy moslashuvning amaliyotdagi eng muhim bosqichlaridan biri. Kelajakda jamoaga qo'shilish, ishlash, muloqot qilishni o'rganish mumkin bo'ladi. Volontyorlik O'zbekistonda juda ham rivojlanyapti. O'zbekistonda hozircha 250 nafar volontyorlik harakatlari bor. 25 ta volontyorlar maktabi bor har bitta hududda. Men uchun volontyorlar eng katta qahramonlar. Chunki o'zini vaqtini, xohishi bilan shunaqa xayriya ishlarda qatnashib yordam berishyapti. Rahmat uchun. Asosiysi bolajonlari yarmarkadan o'ziga yaxshi kayfiyat, pozitiv energiya va eng zo'r xotiralar olib ketadi. Ularning ko'pchiligi har yil ushbu yarmarkaga qaytib keladi. Rahmat, besh murojaatda keldi. Maza qilib o'yin kulgilar bo'ldi. Yassa zo'qillik. Oilanim bilan, do'stlarim bilan maza qilib o'ynadim. Juda ham xursandman. Katta rahmat. Bayram yoqdimi sizga? Nimalar qildingiz bugun? Kimlar bilan? Akalar bilan. Zo'r bo'lib. Sog'lib berishda o'ynash. Xursandman. Menga bayram yoqdi. Juda qiziq. Hammasi zo'r. O'ynadik, rasm chizdik, sovg'alar bor, narsalar yasadik. Xursandman. Har yili bayramga kelamiz. Rahmat. O'ynadi.
Kimlar bilan o'ynading? O'rgimchak ota, Malika Safiya bilan o'ynadi. Xursandmisiz? Ha, zo'r. Bu yerdagi eng katta kuch bolajonlar bilan muloqotda bo'ladiganlar, volontyorlar. Ular ushbu yarmarka tashkil qilingan kun o'rtacha 6-8 soat yuradi, yuguradi, yuzlab savollarga javob beradi, sakraydi va albatta bolajonlar bilan o'ynaydi. Ko'rinmaydigan, ammo og'ir mehnat. Volontyorlar faqat yarmarkada emas, turli ijtimoiy loyihalarda ham qatnashadi. Yordam berishga, yangi tajriba orttirishga doimo tayyor. Mamlakatimizda bugun 250 dan ortiq volontyorlik tashkilotlari faoliyat yuritadi. Ular turli yo'nalishlar, qarashlarda bo'lishi mumkin, lekin maqsad bir, shunchaki yaxshilik va mehr ulashish. Мы организация медклоунов, и мы отличаемся от других волонтерских инициатив именно тем, что Biz medclownlar jamoasimiz va boshqa volontyorlik harakatlaridan farqli o'laroq biz aynan turli xildagi murakkab kasalliklarga duch kelgan bolajonlar bilan ishlaymiz va ularni dori vositalari bilan emas, balki aynan xursandchilik va kulgu bilan davolaymiz. Maqsadimiz ham shu. Kulgu terapiya orqali bolajonlarga yaxshi kayfiyat ulashish va aynan shuning uchun tashkilotimizning nomi Medclowns, ya'ni tibbiyot klaunlari deb ataladi. Mo'jizalar davrida biz har yil ishtirok etamiz va turli hududlardan kelgan yuzlab bolajonlarga xursandchilik ulashishga harakat qilamiz. Bugun O'zbekistonda volontyorlik harakati juda tez rivojlanyapti. Ko'plab xayriya aksiyalari tashkil qilinyapti va bolalarga chinakam xursandchilik ulashish imkoniyati yaratilmoqda. появляется возможность дарить детям настоящую радость. Yaxshilik qil jamoasi 5 yildan beri O'zbekiston tibbiy volontyorlarni rivojlantirib kelyapmiz. Butun O'zbekiston Respublikasidan har xil hududlardan volontyorlarimiz bor. 3000 dan ortiq volontyorlarni birlashtirganmiz. Faqat respublikamiz, balki xalqaro miqyosda ham e'tirof etilgan volontyorlik jamoasi hisoblanadi. Bugungi kunda O'zbekiston Respublikasida rasmiy tarzda volontyorlar tan olingan bo'lib, davlat tomonidan, tashkilotlar tomonidan va eng asosiysi davlatimiz rahbari tomonidan ham alohida e'tirof va e'tibor berib kelinmoqda. Aslida yaxshi ish qilish uchun katta aksiyalar, tadbirlar yoki ma'lum bir kunlar kerak emas. Har birimiz har kuni kichik bo'lsa ham yaxshilik qila olamiz. Volontyorlar esa shu kichik yaxshiliklarni katta energiyaga aylantirib, atrofdagilarga mehr ulashib, umid va ilhom bag'ishlaydi.